kecha bir joyda rasmga tushayotsam rasmchi kelib Bashar aka sal xunukroq qiling dedi. Ha desam bir kichkinagina ukacham bor dedi. Shu uxlamasdan enam juda xarxasha qiladi. Shunday rasmimizni ko'rsatsam uxlab qoladi deydi. Qarang, muzikani eshitdinglar. Men hozir sahnaga chiqqanimdan maqsad bugungi kun to'ylari to'g'risida gapirmoqchi edim. To'ylarimiz e'tibor qilyapsizlarmi yo'qmi? Keyingi paytlarda shouga aylanib ketyapti, shouga. Nima emish, kelin bilan kuyov to'ydan bir oy oldin bitta raqqosani yollab raqs o'rganar ekan. Ular visol valsini o'rganar ekan. Ular bir oy kelin bilan kuyov o'rganib, to'y kuni haligi shamlanimda qilib, yurakcha qilib, yurakcha qilib yoqib qo'yib, o'rtasiga kelin bilan kuyov kirar ekan. Bu tomonda kelin dugonalari qip-qizil kiyimda, bu tomonda kuyov jo'ralar bir xil kiyimda. Kuyov kelinni belidan ushlab visol valsiga tushyapti. Beldan ushlab olgan. Ve kuyov bola, hammani oldida uyalmaysanmi? Ha, to'ydan keyin bemalol chimildiqqa olib chiqib, bemalol o'ynamaysanmi? Uyam mayli. Ularni to'yning o'rtasida o'rtakash e'lon qiladi. Ana endi fotoslayd orqali sizlarga namoyish qiladigan Love Story'ga navbatni beramiz deydi. Love Story degani sevgi tarixi ekan bu. Sevgi tarixi. Ya'ni kelin bilan kuyov uchrashuvni boshlab to'y kuniga kelgan kunga qadar bir-birini shu qanaqa qilib uchrashganini rasm orqali to'yda ekranda namoyish qiladi. Birinchi uchrashuvda kelin bilan kuyov orasi 3 metr bir tomonga qarab turibdi. Yana bir necha kadrdan keyin ikkalasi yelkama-yelka turib olgan, qiz bunday oyog'ini ko'tarib olgan tasini yana o'sha tomonga qarab turibdi. Yana bir necha kadrdan keyin yaqinlashib boryapti. Sezasizlarmi? Qiz yigitni yelkasiga boshini qo'ygan, yana o'sha tomonga qarab turibdi. Yana bir necha kadrdan keyin qiz yigitni ko'ksiga boshini qo'ygan, yana o'sha tomonga qarab turibdi. Yana bir necha kadrdan keyin ikkalasi bitta marojni yiyapti. Marojni tezroq tugasa-yu, ular bir-birini yeb qo'ysa. Shuni to'yxonada hammaga namoyish qilyapti. Bizda qanaqa rasm bordi bunaqa rasmlar? Eslab bilasizlarmi? Faqat bog'chada tushgan rasmlarimiz bor edi. Garchokda tushgan rasmimiz. Undan keyin haligi telefonni trubkasi bunaqa qilib trubkasini ushlab tushgan rasmlarimiz bor edi. Eslab bilyapsizlarmi? Undan keyin haligi qizlarimiz sochlarini ahotnichi sosiskaday qilib olib tushgan rasmlar bor edi. Uchrashuv ham bunaqa uchrashuv yo'q edi. Bir amallab bir oyda bir kinoteatrga kirardik. Kinoxonada orqadagi qator juftliklar qatori bo'lardi. Kinoni boshidan oxirigacha kino davomida mana shu kichkina barmoqchamiz kelinni bitta barmoqchasiga tegsa bo'ldi. Zaryadga to'lardi shu bilan. Batareyka to'lardi. Anchagacha yetar bu batareyka. Qarang, bizani batareyka original batareyka bo'lgan ekanda. Haligi kelibdi degan qo'shiq aytilmasa kelibdi. Kelin bilan kuyov davraga kirib kelmaydi. Endi bizda qanaqa davrda qo'shiqlar bor edi. Vodiy, Toshkent, Farg'onada to'ylar muborak bilan kelin kuyovlar kirib kelardi. Undan keyin mana bu Buxoro, G'ijduvon tomonlarga o'tsangiz, bodo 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 to'y muborak bodo. Undan keyin bizni tomonda boshqacha qo'shiq bo'lardi. Haligi Sarbon guruhi hozir aytib chiqdi-yu, Farhod Saidov. O'sha eski qo'shiqni yana odamlarga eslatib yangilatdi. Mana o'zlari shu yerda o'tiribdilar. Bitta qarsak chop qo'yinglar shu yigitga. O'rningizdan turing. Mana ikkalamizni prichaskamiz bir xil. Buyog'i kelib jigariga olgan. Bu kishi haligi qo'shiq aytdilar. O'ktam ekan pochchamiz. Yor yor yorone yo'liga gul sochamiz. Yor yor yorone. Mart bo'lmasa shu yigit. Yor yor yorone. Bo'larmidi pochchamiz. Yor yor yoron. Shu qo'shiq bilan kelin kuyov kirib kelardi bizni yoshligimizda. Bir Dyatslava degan amaki kelardi. Bir oyda bir marta qishlog'imizda buzilib qolgan televizorlarni o'xshatgani shahardan kelardi. Bir oyda bir marta kelib kim televizor buzilib televizor buzuq bo'lsa o'xshatib ketar. O'sha bir kuni qop ketdi shu qishloqda. Shu o'ktam ekan pochchamizni aytib kelin bilan kirgizdi, davraga kiryotdi, meni chaqirib qoldi. Sahid dedi, idish suda dedi. Achon payot dedi. Sinfimizda
rushtani yirtib qo'yadigan bitta man edim qishloqda. I'm the best. Achon payot dedi. Keyin men nima deyishni bilmadim-da boshladim. O'ktam ekan pochchamiz. O'ktam bratan nas zitok. Yor-yor qanday tarjima qilinardi? Yor-yor qanday tarjima qilardi? Ha, bo'ldi, bildim. O'ktam bratan nas zitok. Ruby, ruby, ruby. Под ноги цепим цветок. Руби, руби, руби. Не был бы он наш братаном. Руби, руби, руби. Не был он наш зиток. Руби, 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 дедам. Кин дед слова, это сахид, деда. При чем тут рубит, деда? Мене, дедам, у нас, дедам, такой традиция есть, дедам. Перед свадьбой, дедам. Перед свадьбой, вот, киёв. Вот это киёв. Дрова рубит, дедам. Если он сможет с одного удара вот это дрова рубить, значит, дальше рубить тогда. Ну, даешь, у вас такая традиция, что ли? Думаю, да, не то, что дрова рубить тогда. Они железо тоже рубить наши киявы тогда. Туйлар, если вы знаете, туйлар, мы знаем, олеги, олден хопызла, микрофон олиб, олеги, торн олиб, давран айланиб, айтып чыгарды, если вы знаете. Biz mikrofonni ushlab turardik. Davrani aylanib, aytib chiqsa, mikrofonni ushlab yurardik davrada. Kim shu mikrofonni ushlab yursa, shu hopizga. Ertasi kuni qishloqda mashhur bo'lib ketardi. Vo, kecha uni artist mikrofonni sen ushlab yurding, hozir mashhur bo'lib ketardi. Ertasi kuni. Eslab bilasizlarmi? Haligi hozirgi to'yxonalar zo'r, hashamatiga gapsiz yo'q, bezaklariga gapsiz yo'q. Sahnada o'tiradigan kelin bilan kiyovning bezaklariga gapsiz yo'q. Bizda-chi? Ne gilam to'rt chetidan qoqib qo'yardi. Kim paxta bilan yozib qo'yardi. Xush kelibsiz Turdibek va Surayyoni nikoh to'yiga. Qahraton qishda ham shunaqangi to'ylar bo'lardi. Yozda, kuzda to'y bo'lmasdi. Rais ruxsat bermasdi yozda, kuzda to'y bo'lishi. To'yni belgilash uchun hozir san'atkorning kuniga qarab to'y qiladi, bilasizmi? Bosh kunga vaqtingiz bormi to'y deydi. U paytda rais kelardi bir oy oldin. Rais chaqirdi bo'lardi, raisga ziyofat berib, keyin to'y kunini belgilardik. Qishda ham to'y bo'lardi. Qahradonda shu brezent bilan o'rab qo'yib, kelin bilan kuyov davrada kelin kapchonki bo'lib qotib qolgan. To'ydan keyin hech narsaga yaramaydi. 3 kun isitish kerak u kelinni. Kechga qo'yib kuyov muzlab qolgan. Uni 2 kun o'qalash kerak ekan o'ziga ketirish uchun. A hozir qarang, ey to'yxonalar, dasturxondagi to'kin sochinliklarni aytmaysizmi aka? Dasturxondagi yo'q narsani o'zi hozir, to'g'rimi? Hamma narsa bor. Joyi kelganda rahmat aytish kerak. Shu shaharda dasturxonni to'kin sochin qilayotgan, mana shu qishloqlarda xizmat qilayotgan dehqon fermerlarimizga katta rahmat. Fermerlar. Bir fermer joyi kelib qoldi, aytib ketdi. Bir fermer ishimni tugatib qo'yay debdi-yu, qorong'i tushib qopti. Endi tugatmasam uyga ketmayman deb o'g'liga telefon qilib qopti. Svet chiroq o'chibdi-da, keyin o'g'liga telefon. O'g'lim debdi, dvijokni ortib ke eshakka debdi. Dada, qaysi birini olib boray debdi o'g'lim. Ikkalasini ham ortib ke debdi. Svet o'chib qolgan, dvijokni ortib o'g'li kelsa, dadasi hali dvijokni ip bilan tortardi. Bir tortsa, tarr etardi-da, yonib ketardi. Esda bilasizlar-ku, buni bilasizlar. Bir tortsa, tarr etib dvijok yonsa, eshak bechora qo'rqqanidan minga qo'yib qochib ketdi. Orqasidan otabala quvib ketayotganimiz. Oldidan bir gay chiqdi. O'rtoq boshliq, shu yerdan bir eshak o'tib ketmadimi? Desa gay ham qorong'i-ku. Yo, eshak o'tmadi-yu, bir farasi yo'q motosikl o'tib ketdi shu yerdan. Undan keyin shou guruhlar kelyapti to'yga raqsga tushib, haligi davrani qizdirib, na ketyapti-da, keyin to'yni yarmidan uyog'i diskotekaga aylanib ketyapti. Qizlarki qizlar mayli o'zini figurasini maqtab o'ynaydi. Kuylaklarini reklama qiladi. Yigitlarga nima bor ekan?
kecha bir to'yga borib qoldim deng, hali bitta qo'shiq bo'layaptimi? Bu qo'shiqni sizlarga so'zlarini aytib berishga qo'rqaman, uyalaman. Mayli, qiziqchiligim uchun, qiziqchi bo'lganligim uchun sizga aytib beraman. Hali qo'shiq. O boje, qakoy mushchina. Yaqin aytmay, ha? Yigitlar so'zini qo'shilib aytyapti, o'sha qo'shiqqa o'zi qo'shilyapti. Nima to'g'risida ketayotganini bilmaydi. Rus tilidan ikkiga o'qigan bo'lsa ham. O boje, qakoy mushchina. Я хочу от тебя сына, deyapti, voy, bola. И дочку, и точку. У, deb qo'yapti. Yigitlar, so'ziga e'tibor qilib o'ynanglar. O'ynanay. Rahmat. U boshqa millatda oboji qakoy mushchina deydi-da, bir yil yashaydi-da, keyin ikkinchi yildan keyin gidi alimenti za sina deb boshlaydi-ki. Ey, bilasizlar, oldin to'ylarimiz 4 soat, 5 soat davom etardi. To'g'rimi, Farhod aka? 4-5 soat. Hozir 2 soatda tugab ketyapti. Sababini aytaymiz sizlarga. Sababini bilasizlarmi nimadan? Hozir men sizlarga aytaman. Sababi, to'y boshlangandan keyin 3ta raqqosa xuddi paxta terim kompaniyasiday 3 tomondan davraga kirib kelardi. Orqasidan 3ta kamera yuradi. Erkaklarning davrasiga o'ralaydi. Kamera shu yerda turibdi. Raqqosa haligi o'tirgan erkakni tepasida turibdi, mana qilib turadi. Agar bu ta'sir qilmasa, keyin durtishga o'tadi. U raqqosaning resi yo'q unda. Faqat likillatishni biladi xolos. Ana likir likir, mana likir likir durtadi. Voy, erkak bir pul beradi. Aylanib keladi, ikki pul beradi. Uchinchi kelganda birinchi ovqat endi yeb bo'lgan bo'ladi. Qaraydi, pul tugagan. Amin, Allohu akbar deb chiqib ketadi. Eri chiqqandan keyin orqasidan xotini ham chiqib ketadi. Shuni evaziga to'ylarimiz tez tugab ketyapti. Nima bo'lgan taqdirda ham yurtimiz tinch bo'lsin. Kimni o'g'li bo'lsa kiyov bo'lsin, qizi bo'lsa kelin bo'lsin. Mana shunaqangi el yurtga to'y berishlik hammaga nasib qilsin. Hammani tani joni sog' bo'lsin. Men so'zim yakuni sifatida bitta niyat qilmoqchiman. Bu odamni tanasi, odamni tanasi xuddi davlatga o'xshar ekan. Davlatga. Og'iz bu boshxona. Halol narsani kirgizadi, harom narsani ichkariga o'tkazmas ekan. Ko'z, quloq bu chegara qo'shinlari. Bu tanaga keladigan ziyon zahmatlardan bu asrar ekan ko'z, quloq. Qon bu suv, hayot manbai. Suv bor joyda hayot bor. Qon tanani hamma joyida yurar ekan. Jigar bu ichki ishlar qo'shinlari ekan. 3% tirik qolib 97% nobud bo'lguncha shu tanaga vafodor bo'lib xizmat qilar ekan jigar. Yurak esa bu xalq. Xalq bu yurak. Yurak agar azor cheksa, tanani qolgan a'zolari ham azor chekar ekan. Bosh esa bu tanani boshqaradi. Davlatni esa davlat rahbari boshqaradi. Ilohim hammani tanisi, jonisi sog' bo'lsin. Davom etamiz. Qahramon Mo'minov, marhamat. Don't
lolazor yo'llarimga ko'zki qolgan bir ko'zi xumor ko'zi xumor tut meni safar bilan qaytaman yurakdagi dardlarni Come on.